Osiyo Xalqaro Universiteti Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan 2022 yil 10-noyabr kuni berilgan litsenziyaga asosan ish faoliyatini boshladi. Osiyo xalqaro universitetida imtihon jarayonlaridan lavhalar. Osiyo xalqaro universitetida tibbiyot hamda ijtimoiy fanlar va texnika fakultetlarida xalqaro darajada sifatli ta'lim olib kelishmoqda. Osiyo xalqaro universiteti o'zining bir-biridan zamonaviy va talabalar uchun barcha qulayliklarga ega o'quv binolarida talabalarga tahsil berib kelmoqda. Ijtimoiy fanlar va texnika yo'nalishlariga mo'ljallangan bosh bino va tibbiyot yo'nalishlari uchun eng so'nggi laboratoriya jihozlari bilan boyitilgan 2-chi va 3-chi binolarimiz Buxoro shahrining eng qulay joylarida salobat to'kib turmoqda. Qolaversa, ushbu binolar atrofida qat rostlagan 4-chi va 5-chi binolarda yangi o'quv yilidan talabalarga o'z bag'rini ochishga qizg'in tayyorgarlik ko'rilmoqda. Osiyo xalqaro universiteti kengayishda davom etadi va talabalar hamda ustozlar uchun barcha imkoniyatlar eshigini ochadi. Osiyo xalqaro universiteti sifatli ta'lim maskani. Buni talabalarimiz qo'lga kiritayotgan ilmiy, madaniy va sport sohasidagi katta yutuqlardan ham ko'rish mumkin. Ayniqsa, sportchi talabalarimizning jahon arenalarida yurtimiz bayrog'ini baland ko'tarayotgani, yuqori o'rinlarni qo'lga kiritib sovrindor bo'layotgani universitetimiz uchun katta faxr hisoblanadi. Talabalarimiz tibbiyot bo'yicha olimpiadada xalqaro darajadagi yutuqlarga erishdi. Talabalarimiz ingliz tilidan B2 va IELTS sertifikatlarini ham egallab kelishmoqda. Zakovat va boshqa tadbirlarda pul mukofoti berilib, talabalar rag'batlantirib borilyapti. Osiyo xalqaro universiteti talabalari amaliyotlarni chet elda ham o'tashmoqda. Indoneziyaning Semarang shahridagi Diponegoro universitetiga yetib borishdi va amaliyot jarayonlarini boshlab olishdi. Talabalarimiz universitetning xalqaro aloqalar xodimlari va professor-o'qituvchilari tomonidan iliq kutib olinib, universitet haqida ma'lumot berildi va amaliyot o'tash uchun tegishli professor-o'qituvchilarga biriktirildi. Osiyo xalqaro universitetida har oy eng bilimli va faol talabalar rektor stipendiyasi bilan taqdirlanadi. Osiyo xalqaro universiteti talabalari Buxoro viloyat hokimi tomonidan tashkil etilgan mehnat yarmarkalarida faol ishtirok etib kelmoqda. 2022-2023 o'quv yilida Osiyo xalqaro universitetida yo'nalishlar soni 17 ta edi. Hozirda universitetimizda 27 ta yo'nalishlar mavjud. Ulardan 20 tasi bakalavr, 7 tasi magistratura yo'nalishlari. Ijtimoiy fanlar va texnika fakulteti 5 ta kafedrani o'z ichiga oladi. Iqtisodiyot kafedrasi, tarix va filologiya kafedrasi, pedagogika va psixologiya kafedrasi, umumtexnik fanlar kafedrasi, jismoniy madaniyat kafedrasi, pedagogika va psixologiya yo'nalishi, boshlang'ich ta'lim yo'nalishi, maktabgacha ta'lim yo'nalishi, pedagogika va psixologiya kafedrasiga qaraydi. Filologiya va tillarni o'qitish ingliz tili, filologiya va tillarni o'qitish o'zbek tili, filologiya va tillarni o'qitish rus tili hamda tarix yo'nalishi tarix va filologiya kafedrasiga qaraydi. Jismoniy madaniyat va sport yo'nalishi jismoniy madaniyat kafedrasiga qaraydi. Iqtisodiyot yo'nalishi moliya va moliyaviy texnologiyalar yo'nalishi iqtisodiyot kafedrasiga qaraydi. Kompyuter ilmlari va dasturlash texnologiyalar yo'nalishi, konchilik ishi yo'nalishi, umumtexnik fanlar kafedrasiga qaraydi. Osiyo xalqaro universiteti jamiyatning madaniy va iqtisodiy rivojlanishi uchun
Professional kadrlar ta'lim dargohi. Osiyo xalqaro universitetida yoshlar siyosati ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'limi tomonidan talabalar vaqtlarini mazmunli tashkil etish maqsadida har xil ko'ngil ochar va intellektual tadbirlar, milliy madaniy festivallar, yoshlar teatr studiyasi, tarix tilga kirganda Ibn Sino avlodlari hamda umumxalq bayramlariga bag'ishlangan barcha tadbirlar o'tkaziladi. Osiyo xalqaro universiteti 1 yoshga to'lgani munosabati bilan 2023-yil noyabrda katta shou bo'lib o'tdi. Magistratura bosqichi talabalari 2 yil davomida o'qib, rejadagi fanlarni o'qib yakunlagach, belgilangan tartibga nazoratlarda ishtirok etadi. Ilmiy tadqiqot va pedagogik ish faoliyati yuzasidan attestatsiyadan o'tadi va magistrlik dissertatsiyasini yozib, himoya qiladi. Osiyo xalqaro universiteti O'zbekistondagi 20 ga yaqin tashkilotlar bilan hamkorlik to'g'risida memorandum imzoladi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi Buxoro viloyati kengashi, Buxoro viloyati maktabgacha ta'lim boshqarmasi, Mir Arab oliy madrasasi, Buxoro viloyati turizm boshqarmasi, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filiali, Buxoro dori-darmon mas'uliyati cheklangan jamiyat, Buxoro davlat muzeyi qo'riqxonasi, Himchan mas'uliyati cheklangan jamiyat, O'zbek geofizika aksiyasi jamiyati, Buxoro geofizika ekspeditsiyasi filiali, Osiyo xalqaro universiteti O'zbekiston hamda chet el davlatlari bilan hamkorlikni yo'lga qo'ydi. Osiyo xalqaro universiteti chet el mamlakatlari o'rtasida yaxshi hamkorlikni yo'lga qo'yib kelmoqda. 2023-yilda Osiyo xalqaro universiteti delegatsiyasi rektor Suhrob Sobirovich Dehqanov boshchiligida Fransiyaga tashrif buyurib, Beruniy sammitida ishtirok etishdi va Fransiyadagi oliy ta'lim bilan hamkorlik memorandumi imzolandi. Koreya va boshqa xorijiy mamlakat universitetlari bilan hamkorlik masalalari muhokama qilindi. Sankt-Peterburgning Xalqaro menejment instituti bilan hamkorlik yo'lga qo'yildi. Yaponiya milliy tadqiqot instituti delegatsiyasi bilan hamkorlik masalalari muhokama qilindi. Germaniyaning George August universiteti bilan hamkorlik, Turkiyaning HCTP universiteti vakillari Osiyo xalqaro universitetiga tashrif buyurishdi. Washington University of Science and Technology vakillari universitetimizga tashrif buyurdi. Osiyo xalqaro universitetiga AQShning Harvard universiteti tadqiqotchisi tashrif buyurdi. Osiyo xalqaro universiteti delegatsiyasi rektor boshchiligida Yevroosiyo oliy ta'lim sammitida qatnashib, 30dan ortiq universitetlar bilan memorandum imzolashdi. Hindistondan hamkorlik masalalarida memorandum tuzishda mehmonlar tashrif buyurishdi. Hamkorlikning maqsadi endilikda yangi o'quv yilidan boshlab chet ellik talabalar Osiyo xalqaro universitetining tibbiyot yo'nalishida tahsil olishidir. Osiyo xalqaro universitetida katta ish yarmarkasi tashkil etildi. Bu yarmarkada bitiruvchi talabalarni ish bilan ta'minlash masalalari ko'rib chiqildi. Osiyo xalqaro universiteti kelajagingiz poydevori.